Soch to'kilish bu bir belgi. Soch to'kilishini sabablari juda ham ko'p. Qalqonsimon bez, ya'ni bo'qog'iz bo'lsa va uni ish qobiliyati pasayib ketsa, soch to'kiladi. Vitamin D yetishmasligi ham soch to'ktirishi mumkin. Ayollarda erkaklik gormoni ko'tarilib ketishi natijasida ham soch to'kiladi. Erkaklarda bo'lsa, testosteron gormoni pasayishi ham soch to'kilishiga olib kelar ekan. Undan tashqari ayollarda jinsiy gormon estrogen va progesteronni muvozanati buzilishi ham soch to'kilishiga olib kelishi mumkin ekan. Modda almashinuvi buzilishi, semizlik, tana vazni oshiqligi ham soch to'kilishiga olib kelishi mumkin ekan. Undan tashqari yosh bolalarda qurti bo'lsa ham soch to'kilar ekan. Vitamin, mikroelementlar, yod yetishmasligi ham soch to'kilishi olib keladi yosh bolalarda. Oqsil yetishmasligi ham soch to'kilishini olib kelar ekan. Bir xil insonlar soch to'kilishini bu genetika deb biladi. Sochchi kamligi, ko'pligi haqiqatdan ham genetikaga bog'liq. Ya'ni ota-onasi, buvi, dodalarida sochi ko'p yoki kimdir sochi kamligi. Nima qilish kerak? Biron bir davo qilishdan oldin sababini topish kerak. Ana o'shandagina sababini davolasangiz, hammasi zo'r bo'ladi. Bu videoni soch to'kilgan insonlarga jo'natib qo'ying.